assalomu alaykum hurmatli talabalar marhamat o'tiringlar bugungi ochiq darsimizning mavzusi jizzax vohasining 14-16 asrlar tarixi va arxeologiyasi deb nomlanadi o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarga oid bo'lgan manbalarning qisqacha sharhi jizzax vohasida o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarga oid bo'lgan arxeologiya obyektlarida o'tkazilgan qazuv tadqiqotlar tahlili va vohani o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlardagi ijtimoiy iqtisodiy va siyosiy tarix deb nomlanadi va birin ketin shu rejalar asosida darsimizni boshlaymiz demak jizzax vohasi uni siyosiy tarixi so'nggi o'rta asrlar ya'ni qamrab olgan davr o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlar ya'nikim amir temur va temuriylar davri va shayboniylar davri tarix voqealarini o'z ichiga oladi va aynan jizzax vohhasini shu davr tarixiga to'xtalib o'tamiz ma'lumki jizzax vohasida davlatchilikni paydo bo'lishi shakllanishi aynan bu atamani tilga olinishi o'ninchi asr manbalaridan boshlab tilga olinadi va aynan jizzax sizga ma'lum kichik qala qo'rg'on degan ma'noni anglatadi va aynan jizzax vohasini bu davr manbalari tahlili ularni faoliyati qisqacha sharhiga o'tadigan bo'lsak dastavval amir temur temuriylar davri tarix manbalariga to'xtalamiz ya'ni kim amir temur davrida yaratilgan nizomiddin shomiyning zafarnomasi yoki bo'lmasa sharofiddin aliyazining zafarnoma asarlarida ham jizzax vohasi u hududda bo'lgan ma'lum bir siyosiy jarayonlar harbiy faoliyatlar haqida ma'lumotlar keltirilgan va aynan o'sha ko'rib turganimizdek nizomiddin shomiyni zafarnomasida sohib qur'on amir temur o'sha kayfisrof bilan kelishgan holda ikki ming qo'shin mo'g'ul askari bilan amir husaynga qarshi kurashganligi va dizak mavzuida bo'lganligi keltirib o'tiladi va aynan bu e, keltirilgan ma'lumotlar bir ming uch yuz oltmish yetti oltmish sakkizinchi yillardagi ma'lumotlar sifatida aytilgan va aynan jizzax yaqinidagi xarman mavzisi malik rabot e, degan hududlar e, yoki undan keyin yana manba sifatida sharofiddin aliyaziyning zafarnomasi ham dizak atamasi yoki bu davrdagi raboti malik yom havos degan hududlarda bo'lib o'tgan harbiy harakatlar va ularning faoliyati haqida qisqacha ma'lumotlar keltirib o'tilgan keyingi manbaga o'tadigan bo'lsak aynan bu davrga oid sizga ma'lum amir temur vafotidan keyin temuriy shahzodalar va ular o'rtasidagi siyosiy kurashlar maydonida halil sulton undan keyin ma'lum bir siyosiy parokandaliklardan keyin ulug'bek davriga yetib kelamiz va aynan mirzo ulug'bek davrida ham jizzax vohasi undagi ma'lum bir ə, qal'a qo'rg'onlar shahar kentlardan unumli harbiy makon sifatida foydalangan sizga tarixdan ma'lum va aynan ulug'bek davrida asosiy siyosiy raqiblar asosiy xavf hozirgi kundagi o'sha shimol sharq tomondan bo'lganligi uchun jizzax vohasi jizzax hududi samarqand uchun poytaxt samarqandni shimol sharqdan birinchi mudofaa makoni harbiy plastarm vazifasini o'tagan va aynan uh, shuning uchun ulug'bek ma'lum bir mudofaa zanjirini tashkil etgan bu mudofaa uh, zanjirida jizzax vohasida aynan shu davrda faoliyat ko'rsatgan qalyatepa urda shahar xarobalari yoki ravot moltob qala qo'rg'onlaridan unumli foydalangan va aynan o'zbekiston tarixi darslaridan ma'lum mirzo ulug'bek uh, hukmronligi davrida uh, ma'lum bir o'zini uh, harbiy yurishlaridan eng yorqini eng asosiylardan biri bu 1425 yildagi mug'uliston ustiga yurishlar. va aynan bu mo'g'uliston ustiga yurishlar natijasi o'zbekiston e, tarixi darsliklarida e, keltirib o'tilgan jizzax e, ilonotdi darasida o'zini zafarnomasini bitirib yetgan va aynan o'sha 1425 yilda mo'g'uliston xonlari e, bilan bo'lgan janglari tarixi aks ettirib o'tilgan va aynan e, ulug'bek davr tarixini manbashunosligi jizzax vohasi bilan kechgan voqealar o'sha davr tarixchilari sahifasida abdurazzoq samarqandiyning matlayi sadayin majmai bahrayn kitoblarida ham alohida aks ettirib o'tilgan undan keyingi davr manbasiga o'tamiz va aynan temuriy shahzodalar sifatida zahiriddin muhammad bobur sizga ma'lum aynan o'n beshinchi asr davomida o'n beshinchi asrni oxiri o'n oltinchi asr boshlarida poytaxt samarqand uchun o'zini ko'plab jangu jadallarini amalga oshirgan va bu vabu jangjadllarda e, aynan samarqandni egallash uchun jarayonlarda muhammad shayboniyxon bilan bir necha bor to'qnashuvlarga e, sababchi bo'ladi va aynan bir ming besh yuzinchi bir ming besh bir yuz bir bir birinchi yillar davomida poytaxt samarqandni egallashi shayboniyxon e, tomonidan qamal qilinishi va samarqandni bobur nolos tashlab ketishlari va aynan shu e, samarqandni tashlab e, andijonga ketish oldidan aynan jizzax vohasidan o'tganligi va bu o'tganlik haqidagi ma'lumotlarni o'zini shoh asari boburnomada ham aks ettirib o'tilgan va aynan bu qabildagi fikrlar ya'ni kech namozi digar ilon utiga tushdik e, ot o'ltirib etini shishlab kabob qildik tongdan burunroq haliliya kentiga keldik undan keyin diyzakka kelildi semiz itlar arzonchiligi bu yerdagi farovon hayot haqida ma'lumotlarni berib o'tadi demak biz manbani keltirib o'tilgan ma'lumotlarni tahlil qiladigan bo'lsak tongdan burinroq uh, haliliya kentiga keldik uh, dastavval ilon utiga tushdik deydi ilon u'tti il albatta hozirgi kundagi uh, ilon uti darasi ya'ni g'allaorolga ketish yo'limizdagi ilon uti darasidan bevosita uh, dastavval kech namozi degar ilon utiga kelishi undan keyinchaligsi haliliya kenti haliliya kenti hozirgi uh, kundagi jizzax shahar xarobalari o'rnida hisoblangan qaliyatepaga kelishi undan keyini esa dizakka kelildi degan joyi mavjud aynan dizak e, hozirgi kunda o'rda shahar xarobalarida joylashgan va aynan bobur mirzo kelgan paytda ham asosiy e, davlatni markaziy poytaxtsimon shaharlar jizzaxniki markazi o'rdada bo'lgan dastavval bobur qaliya tipaga undan keyin esa dizak, ya'ni o'rdaga borganligi haqida ma'lumotlar beradi bobur mirzo jizzaxga e, kelishi o'sha 1500 1501 yillar davomida 6 oydan ko'proq samarqand qamalda qolib ketishi nochor ahvolda qolganligi va jizzaxga kelganligidan keyin esa shunchalik arzonchilik mo'l ko'l mevalar haqida ma'lumotlarini berib o'tadi va aynan ikki satr o'zini jizza haqida ham fikrini she'r orqali bayon etib o'tadi ya'ni vahmu suratdin omoniy topdik yangijon toza jahoniy topdik deb turib jizzaxga ana shunday qisqacha o'zini boburnomasida ta'rif bergan vahmu suratdin omoniy topdik bu o'lim vahmidan qutuldim ya'ni xondan shunchalik qamaldan chiqib ketdik va bu yerdan jizzaxdan yangijon onadan qaytadan tug'ilgandek shu yerda dunyoga <laughs> keldik degan fikrlarini aytib o'tadi va jizzaxda uch to'rt kun istirohat qilib yana keyinchalik o'zini tug'ilgan joyi andijonga bobur <laughs> qaytib ketadi bu narsalar <laughs> bevosita boburnomada aks ettirilgan boburnomada ham xuddi yuqoridagi <laughs> zafarnoma <yokie>, uh, bar, pshaghar, uh, yoki undan keyingi manbalarda tilga olingan jizzaxdagi ma'lum bir uh, qal'a qo'rg'onlar shahar uh, yoki bo'lmasa Moltop, yom degan aynan hududlar bo'yicha ham ma'lumotlari keltirib o'tiladi sizga ma'lumki temuriylar davlati 15. beshinchi asrni oxiri o'n oltinchi asr uh, boshlaridan boshlab turib sekin asta o'sha zaiflashuvi ya'ni 15. beshinchi asrni oxirlarida zaiflashuvidan keyin bevosita muhammad shaymoniyxon boshliq o'zbek qabiralari dashti qiphoq o'zbeklarini o'rta osiyoga kelishlari va aynan o'n oltinchi asrdan boshlab turib bu yerda buxoro xonligi degan davlatni paydo bo'lishi va bu zamirida sekin asta davlatchilik davlatchilikka xos bo'lgan manbalarga ham murojaat qilib o'tamiz aynan uh, muhammad solih uh, tomonidan bitilgan shayboniy noma yoki kamoliddin kamolidin shayboniy noma asarlarida ham jizzax hududidagi o'n oltinchi asrdagi faoliyat ko'rsatgan ma'lum bir harbiy qal'alar ular haqida qisqacha ma'lumotlar keltirib o'tiladi bu uh, haqida ma'lumotlarimizni ko'radigan bo'lsak uh, aynan uh, bir ming besh yuz bir ming besh yuz birinchi birin yillardagi uh, ko'rilayotgan jarayonlar ya'ni boburnomada ham aks ettirilganini ko'ramiz shayboniyxon uh, bobur bilan muxolifat bo'lgan jang paytida jizzaxdan nafaqat shayboniyxonni o'zi balki deydi de shayboniyxonga dushman bo'lgan raqiblar ham unumli harbiy qarorgoh sifatida foydalanganligini aytib o'tadi ya'ni bunda qanday ko'ramiz bir ming besh yuz bir ming besh yuz birinchi yillarda bobur tomonidan bevosita yordamga qo'shin chaqirilganda xonikaxon yoki bo'lmasa andijondan ahmad tanballar bobur mirzoga yordamga kelishi ular jizzaxda uchrashishi va bu haqda mana aynan muhammad solihni shayboniy shayboniynoma asarida keltirib o'tiladi muhammad solihni shayboniy shayboniynoma asari bevosita she'riy tarzda yozilgan va she'riy tarzda yozilganda aynan kim yurib xonika kelgan bo'ldi mulki dizzax cherikidan to'ldi ya'ni o'sha xonikaxon hone jizzax sherikhiga jizzax muzofotiga keldi va bu yerda o'sha ahmad tambal bilan uchrashdi degan fikrlar qabildagi fikrlar jizzak bo'yicha keltirib o'tiladi va aynan bu manba so'ngida aytishimiz mumkinki shayboniynom asarini tadqiq qilganimizda ikki o'rtada jang bo'lmaydi va xonikaxon hone ham ahmad tambal ham bobur mirzoga yordam berolmasdan o'zi yana joylariga qaytib ketishadi bobur <laughs> esa o'sha qamaldan bevosita qolib yuqorida bobur <laughs> nomida keltirilgandek bir <laughs> ming besh yuz bir ming besh yuz birinchi yillarda qamaldan ma'lum bir shart asosida bobur mirzo chiqib ketishlari tarix keltirilgan ikkinchi yarmi o'n oltinchi asr voqealarga bag'ishlangan muhammadyor ibn qatag'on degan muarrih tomonidan bitilgan musahhir al bilot ya'ni mamlakatlarning egallanishi asarida bir ming to'rt yuz to'qson sakkizinchi bir ming olti yuz o'ninchi yil voqealari aks ettirilgan bunda ham yuqoridagi manbalarda tilga olingan ma'lum bir harbiy qarorgohlar muhammad shayboniyxon bir ming besh yuz bir ming besh yuzinchi yillar birinchi yillardagi movronar o'rta osiyoga yurishidan oldinroq ham bu yerdagi janglarda qatnashganliklari aynan shu asarlarda keltirilgan jizzax hududidagi havos ilono'tdi dovoni uchtepa mavzui yetti quduq yo'li e, va aynan yor yayloq mavzilari yor yayloq mavzisi hozirgi kundagi bahmalga to'g'ri keladi va aynan shu hududlar haqida o'zini ma'lumotlarini muhammaddiyor ibn qatag'on asarida keltirib o'tgan keyingi e, manbamiz sifatida esa aynan e, buxoro xonligidagi shayboniylar sulolasi davrini o'n oltinchi asrni yorqin vakili sifatida aytiluvchi quruvchi xon bunyodkor xon sifatida aytiluvchi abdullaxon ikkinchiga bag'ishlangan sharafnomai shohiy yoki bo'lmasa abdullanoma asarida ham keltirilgan ya'ni bu hofiz tanish buxoriy qalamiga mansub asarda ham jizzax hududi undagi jarayonlar bir ming besh yuz yetmishinchi yillardagi o'sha abdullaxon ikkinchini janglari yoki bo'lmasam undan oldinroq elliginchi yillar davomida bir ming besh yuz ellik olti ellik sakkizinchi yillar davomida abdullaxon ikkinchini taxt uchun shayboniy hukmdorlar bilan kurashlar davri jizzaxda o'tganligi keltirib o'tiladi va bu kurashlarni eng qizig'i tomoni jizzax vohasi hududidagi janglarda aynan uchtepadan hozirgi g'allaoroldag ko'kkumbaz raboti malik yon pishag'or hududlarida janglarda bevosita kelgan foydalangan o'sha paytdagi abdullaxon ikkinchini raqibi sifatida buzahur sulton degan shayboniy hukmdorlar bilan to'qnashgan va eng qiziq tomoni aynan shu davrda ya'ni yetmishinchi yillar bir ming besh yuz yetmish sakkizinchi yilda hali abdullaxon ikkinchini to'liq hokimiyati buxoro xonligida o'rnatilmasdan avvalroq bu yerda hindistondan elchilar keladi va aynan akbarshoh shu jizzaxda kutib oladi akbar shoh elchilari Uh, bunday bir noqulay vaziyatni ko'rgan abdullaxon ikkinchi ya'ni hali raqiblarini ustidan to'laqonli g'alabasini ta'minlamaganligi uchun abdullaxon ikkinchi akbarshoh elchilariga javob bermaydi va jangni oxirigacha kuzatib turishni taqozo etadi va oxirida o'zini raqiblarini mag'lubiyatga uchratishi va jizzax hududida harbiy parat o'tkazadi bu harbiy paratimiz nima bu uh, harbiy paratimiz harbiylikka yozilish askarlikka chaqirish chorrog'i bo'ladi va bu chorlovlar bir ming besh yuz yetmish sakkizinchi yilda amalga oshirilishi va aynan o'sha paytni o'zida o'ttiz ming kishi askar shu abdullahon ikkinchida askarlikka yoziladi va qo'shinni qay darajada kuch qudratga ega ekanligini abdullahon ikkinchi hindiston deyoridan kelgan elchilarga ko'rsatib qo'yadi va elchilarga keyinchalik javob beradi va aynan biz hozirgi ilonutni daramizda ulug'bek tomonidan bitilgan zafarnomani yoniga abdullahon ikkinchi ham o'zini zafarnomasini qo'yadi unda aynan shu yetmishinchi yillarda o'zini siyosiy raqiblari ustidan g'alaba qozonganligi haqidagi zafarnoma bitiklarini joylashtirgan va hozirgi kunda ilonuti davomida u narsa zarxil harflar asosida bitilib turibdi ikkinchi rejamizga o'tadigan bo'lsak biz aynan jizzax vohasini o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarni tarixini arxeologiyasini o'zi ikki xil usulda o'rganamiz <laughs> birinchisi yozma manbalar tahlili bo'layotgan bo'lsa ikkinchisi albatta moddiyat bu arxeologiya manbalari hisoblanadi shunday ekan biz ikkinchi rejamizda shu asnoda ikkinchi ya'ni arxeologik moddiy manbalarga to'xtalib o'tamiz yuqorida o'sha aynan jizzax vohasini o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlardagi arxeologiya obyektlarida qazuv tadqiqotlari o'tkazilishi undan topilgan moddiyat ashyolari asosida jizzax vohasini shu davrga oid bo'lgan tarixini yoritib berish nazarda tutiladi bevosita ikkinchi e, rejaga to'xtalib o'tiladigan bo'lsak ayni jizzax vohasi jizzax hududi dastavval aynan usturshona degan mamlakat tarkibida bo'lganligi bu hududni o'rganilishi o'tgan asrning 80 yillardan boshlab ya'ni 1980 ming yillar davomida shimoliy usturshona arxeologiya atriyadi, hozirgi kun bilan aytganda jizzax atriyadi tashkil etiladi va bu jizzax otryadi tomonidan 80 90 yillardan boshlab turib tizimli asosda tadqiqotlar davom ettirilib hozirgi kungacha amalga oshirib kelinmoqda va aynan bu tadqiqotlar natijasi o'laroq qisqacha sharh ya'ni jizzax vohasini arxeologiyasi moddiy madaniyati bo'yicha tadqiqot ishlarini amalga oshirishi berdimurodov tomonidan jizzax vohasini beshinchi o'ninchi asrlar moddiy madaniyat tarixi gritsina tomonidan shimoliy surshonani qadimgi va o'rta asrlar tarixiy topografiyasi yoki bo'lmasa sverchkov tomonidan tog' kon metallurgiya sanoati tarixi o'rganilgan yoki bo'lmasa muxtor hasanovich pardayev tomonidan esa sangzor vohasini ilk o'rta asrlar tarixi moddiy madaniyat tarixi samariddin suyunov tomonidan esa jizzax vohasidagi sug'orish inshootlar tarixi izchillik asoscha sekin asta o'rganilib aynan bular bevosita keng ilmiy jamoatchilikka tadbiq etilgan va aynan bu qisqacha biz jizzax sohasini tarixini o'rganilishini biron bir yuqorida aytib o'tgan shaxslar tomonidan mevasini ko'rib o'tdik jizzax vohasini dastlabki tadqiqotlari aynan shu o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlar temuriylar shayboniylar davri tarixiga oid bo'lgan arxeologiya yodgorliklariga to'xtaladigan bo'lsak dastlabkisi aynan qalatepa shahar xarobalarida bu shahar xarobalarini ham qisqacha o'rganish tarixi o'tgan asrning saksoninchi yillarda Timur shirinov rahbarligidagi jizzax arxeologika obyekt ekspeditsiyasi tomonidan amalga oshirilgan Undan tashqari keyingi yillarda o'rganishlar bevosita yuqorida aytib o'tilgan olimlar tomonidan aynan shu aleksey grisina tomonidan qo'rg'on tepa hozirgi zamon hududida yoki masalan eski havos yodgorliklarida sverchkov tomonidan noms shahar xarobalari ya'ni hozirgi kundagi ravot shahar xarobalari jizzax tumaniga sharof rashidov tumaniga qarovchi yoki bo'lmasa muxtor fardayev tomonidan esa g'allaorol tumanida joylashgan qo'rg'ontepa shahar yodgorligida g'allaoroldagi xonim qo'rg'on katta xonim qo'rg'on yodgorliklarida ko'k gumbaz yodgorliklarida ham tadqiqot ishlari amalga oshirilgan va bu tadqiqot ishlari keyingi davrlarda yana davom ettirilyapti va oxirida aynan amiriddin berdimurodov tomonidan lapaxttepa yodgorligida ham tadqiqot ishlari amalga oshirilganligi bu davrda sizga faqat shu davrga oid bo'lgan qisqa metrajli ma'lum bir tadqiqotlarni ko'rdik lekin o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarni astoydil o'rganilishi uni siyosiy tarixi ijtimoiy iqtisodiy hayoti haligacha o'rganilmagandi va aynan bu o'rganishlar ikki ming yigirmanchi yildan boshlab to hozirgi kungacha endi boshlandi va endi tizimli asosda shu davr ya'ni o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlar tarixi sekin asta ilmiy muomalaga kiritilib kelinmoqda yuqorida aytib o'tgan olimlarimiz esa ma'lum bir o'zlarini sayyor tarzdagi tadqiqotlarini o'tkazib ilmiy muomalaga faqatgina ma'lum bir <laughs> maqolalar <laughs> orqali <laughs> bu davr <laughs> tarixi kiritilgan edi va endi sekin asta oxirgi to'rt besh yil davomida bu narsa tizimli asosda o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlar tarixi o'rganilmoqda va aynan bu o'rganish tarixini dastavval qalyatepa shahar yodgorligi misolida ko'ramiz qalyatepa shahar yodgorligi mana buni yuqoridan ko'rinishi o'ziga xos tarzdagi googledan ko'rinishi uch asosiy shaharsozligiga asoslangan tizimdan iborat ya'ni ark shahriston rabot qismlari umumiy qalatepa shahar yodgorligini ko'rinishi yuqoridan ark mana bu qismda ya'ni qalatepa shahar yodgorligini ma'lum bir chekka qismida janubiy tomonda shahriston va aynan beshta o'ziga xos tarzdagi rabot qismlaridan qalatepa shahar yodgorligi iborat va aynan bu narsalar googledan ko'rinishi qalatepa shahar yodgorligini ark shahristoni rabotini umumiy hisoblagan uh, holatimizda ellik gektardan oshiqroq uh, maydonni o'zida aks ettirib o'tadi bu shahar yodgorligida uh, ma'lumot uchun aytib o'tamiz ya'ni jizzax shahrini qadimiy o'rni aynan shu yodgorlik shu tepalik o'rnida bo'lgan va bu tepalikda hayot tarzi uh, meloddan avvalgi uchinchi ikkinchi asrlardan boshlab turib to 8. asr ikkinchi yarmi ya'ni arablar bosqinigacha davom um etgan va keyinchalik to o'n to'rtinchi asrgacha ya'ni temuriylar davrigacha bu yerda hayot faoliyati ma'lum bir davrda uzilgan va o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrdan boshlab amur temur temuriylar davrida sekin asta hayot bu yerda yana faoliyatini boshlagan bu narsalar bevosita arxeologik tadqiqotlar asosida o'rganildi bu narsani siz bilan bo'lishamiz ho'p demak qalatepa shahar yodgorligida 2020 yildan boshlab to hozirgi kungcha amalga oshirilgan arxeologik tadqiqotlar mana biz qalatepa shahristonda qazuv tadqiqotlarini amalga oshirdik bu tadqiqotlar natijasida mana yirik bir zal kompleksining o'rni mana bu devor qoldiqlari devor qoldiqlarini o'rinlari topildi mana bu katta zalga kirish eshigi razmerlari ya'ni o'lchamlari salkam o'n bir metrga o'n metrdan oshiqroq katta zal xonani ochilishi va aynan raqamlar asosida berib qo'yibmiz zalni bevosita eni o'n bir metrga yaqinroq bo'lganligi uchun zalni o'rta qismlarida to'rtta ustun tagdon o'rinlari ya'ni ustunlar qo'yish uchun mo'ljallangan tagdonlar turibdi va aynan bular bevosita yuqorida bu kompleks ya'ni zalni bolalarni bir biriga ushlatib turish uchun to'rtta tagdonni o'rinlari saqlanib qolingan va bu zal qismga kirish bevosita quyosh chiqish ya'ni sharq tomondan bu zalni mana yuqorida mana quyosh botish tomoni esa aynan shunday devorlar bilan bevosita yopilgan tadqiqotlar davomida ko'rishimiz mumkinki mana o'sha zalimiz mana bu yer bo'ladigan bo'lsa zalni janub tomonda ham aynan devor qoldiqlari xona o'rinlari bu xonalardagi bevosita eshiklarni o'rni yoki bo'lmasa kirish koridorlarni o'rni aks ettirilgan va bundan tashqari aynan ikki ming yigirma yigirma ikkinchi yillar tadqiqotlari davomida zalni g'arb tomonidan ya'ni quyosh botish tomonidan ham xona o'rinlari aniqlangan xona o'rinlari bevosita faqatgina ma'lum bir ellik oltmish yoki ma'lum bir joylarda bir metrgacha devor qoldiqlarini o'rinlari saqlanib qolingan va bu tadqiqotlar davomida ayon bo'lmoqdaki bu, bu devor qoldiqlarimiz xom xomg'ishtdan paxsadan Uh, ma'lum bir qismlari esa go'lakdan o'sha uh, bevosita qurilganligini ko'rishimiz mumkin iqotlarimizni davom ettirishda e'tiborli jihatlari u yer endi inson o'sha o'n to'rtinchi o'n beshinchi asrdan boshlab yana qaytadan faoliyati amalga oshirilganligi uchun u yerda katta zal yonidagi xonalar odam yashaydigan xonalar va hokazo va ular yashaydigan joylarni o'zida bevosita mana yer tandiri tandirni o'rinlari tandirni ichki tomoni ichki tomoniga e'tibor beradigan bo'lsak gorizontal vertikal tarzdagi chiziqlarimiz bor bu nima uchun tandiruna qilinadi ko'pincha sababi non va non mahsulotlarini yopgan paytingizda orqa tomonini ushlab turish kerak ushlabqolishi uchun shunaqa gorizontal vertikal chiziqchalar bo'ladi ushlab qolish uchun osha xamir mahsulotlarini ushlab qolishar kerak bo'lgan tandir yer o'rni yoki bo'lmasa mana ovqat pishirish uchun o'choq o'rinlari aniqlanishi va aynan qalitepa e, shahristondagi e, topilmalar orasida eng tadqiqotlar davomida ma'lum bo'lishida mana bu e, kulollik idishlari mana e, xurma deydi bu narsani topilgan kuordig idishlar to'rt quloq e, ma'lum bir suv va suv mahsulotlarini yog' mahsulotlarini saqlash uchun idishlar yoki bo'lmasa vazalarni qoldiqlari topilishi sirlangan yoki bo'lmasa tor bo'g'izli va aynan u narsalar ham qalatepa shahristonda so'nggi yillardagi amalga oshirilgan tadqiqotlar davomida qo'lga kiritilgan materiallar va aynan arxeologiyada shunday jihati borki topilgan qo'lga kiritilgan kulollik idishlari xoh u butun bo'lsin xoh u ma'lum bir e, sopol parchasi bo'lsin uni tiklash ishlari amalga oshiriladi bu tiklash natijasi o'laroq keyinchalik ular bevosita arxeologlar tomonidan chiziladi bu chizmalar natijasida topilgan kulollik idishlarni ikki qismga bo'lib ya'ni sirlangan e, ya'ni rangli va sirlanmaganlarga bo'lib o'rganishadi va bu kulollik idishlar bevosita tip deymiz ya'ni tiplarga bo'linadi ya'ni qanday tiplar xuddi hozirgi kunimizda uy ro'zg'orimizda ishlatadigan buyumlarimiz piyola kosa tovoq tarelka xuddi shunday tizimlarga bo'lingan holatda qalyatepa shahristondan ham xuddi shunday sopol idishlarni kompleksi topilgan va ularni faqat chizmalarini ko'ryapmiz mana bular shunday yusindagi piyolalar mana o'rtasida ko'rsalaring xuddi yaproqsimon novdalarni o'rni ko'rishi yoki bo'lmasa nimkosalar kichik kichik kosalar kosalarni o'rni lagan tovoqlar topilishi yoki bo'lmasa <mí> mana bunaqa chuqur tovoqlarni ma'lum bir xillari topilgan va ilmiy muobalaga o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarga oid bo'lgan klolli idishlar namunasi sifatida kiritilgan va aynan qalatepada bunday topilmalarimiz so'nggi yillarda juda judayam ko'plab amalga oshirilgan faqatgina ma'lum bir turlarini sizga tadbiq etdik qazuv tadqiqotlar natijasida dastavval qalatepada bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yillarda ustoz pardayev muxtor hasanovich tomonidan tadqiqotlar davomida yigirmaga yaqin e, mis tangalar topilgan bo'lsa faqat bizni oxirgi yila tadqiqotlarimizda faqatgina ikki donagina mis tangalarimiz qo'lga kiritildi mana bu tangalarni ko'rinishi bittasi mana ma'lum bir qismlari bir yetmish sakson foiz saqlanib qolgan bo'lsa bittas to'liq shaklda mana yozuvlari ham ma'lum bir orqa oldi tomonlari tushirilgan bu narsalarni numizmatiklarimizga ko'rsatganimizda aynan ulug'bek davrida chiqarilgan fulusiy pullar ekanligi aniqlandi bizga tarixdan ma'lum 1427-28 to'rt yillar davomida ulug'bek tomonidan moron nahr o'lkasida o'zini fals pullarini chiqargan va bu narsalarni pullarini ma'lum bir jihatlari ham qalyatepa shahristonda aks etgan ekan bu esa 15 asrda 16 asrda ham bu yerda hayot faoliyati davom etganligidan bo'lganligidan darak beradi aynan qalatepa shahar yodgorligini ma'lum bir sizga qismini ko'rsatdik tadqiqotlar davomida mana ochilgan umumiy joyni kompleksi aks ettirib beriladi bu endi chizmamiz chizma mana yuqorida sizga aytganim katta yirik bir zal yoki bo'lmasa xona uni yonidagi mana yondosh ketgan xonalar qaysi birlaridadir xo'jalik xonalari yotoqxonalar yoki bo'lmasa shunga o'xshagan oshxona boyagi tandirxona aynan shunday xo'jalik xonalarini o'rni saqlangan va ular yuqoridan ana shundayb turib aks ettirib berilgan umumiy shu tadqiqotlar natijasida qalatepa shahristondagi e, yigirmadan ortiq xonalar topilganligi va qalatepa ham aynan so'nggi o'rta asrlar deymiz ya'ni temuriylar va shayboniylar davrida ham faoliyatda bo'lganligini aks ettirib beradi e, biz ko'rib o'tmoqchi bo'lgan yodgorligimiz bu qo'rg'ontepa yodgorligi hisoblanadi hozirgi g'allarol tumanida joylashgan sarbozor mahalla fuqarolar yig'inida Qo'rg'on qo'rg'ontepa shahar yodgorligi ham xuddi qalya tepa singari uch qism ark shahriston rabot qismlaridan iborat mana yuqoridan ko'rinishi uni ın... ma'lum bir topografik arxeologik jihatdan planlari keltirib o'tilgan bu yerda ham aynan so'nggi yillardagi tadqiqotlarimizni amalga oshirdik bu tadqiqotlar davomida aynan arxeologiyada sizga ma'lum ikki xil qazuv usuli ya'ni planigrafik va stratigrafik deydi qazu ishlarni amalga oshirdik va uch metrdan oshiqroq pastgacha tushirib bu yerdagi moddiy madaniyat ashualarini oldik yuqorida qalaytepada planografik ya'ni xonalar bo'yicha ochilgan bo'lsa buni faqat srgra qirqim asosida o'rgandik ya'ni shu o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrga oid bo'lgan moddiy madaniyat ashulari namunasi bormikan va aynan shu narsalarni o'rganish mana yuqorida ustoz pardayev muxtor hasanovich bilan birgalikda tadqiqotlar bu s qirqimlarni keyinchalik qazuv ishlari amalga oshirilgandan keyin chizish ishlari amalga oshiriladi chizib qanday madaniy qatlam pol qatlami qayerda devor qoldiqlari va hamma hammasi bevosita aks ettirib beriladi va bu chizmasini bevosita mana sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz mana sharqiy qirqim deymiz o'sha qazuv natijasida qanday nima topilgan bo'lsa g'isht qoldig'imi yoki bo'lmasa buni fan yamalar deydi ma'lum bir loli idishlari saqlanib qolinganligi yoki bo'lmasa ma'lum bir mana bu uzluksiz davom etadigan pol qatlamlari har bir pol shuni anglatadiki bu bitta qurilish davrini aks ettirib bergan va qo'rg'ontepa tadqiqotlari natijasida ham qo'lga kiritilgan materiallar aynan shu qal'a qalatepa shahar yodgorligida topilgan materiallarga o'xshash va ularni mana ma'lum bir namunalari keltirilgan yuqorida qal'a qalatepada ham xuddi shunday tor bo'g'izli ko'zalar sirlanmagan kulollik idishlari aks ettirilgan bo'lsa sirlangan ya'ni ma'lum bir yuqorida chizmalar aks ettirilgan xo'jalik uh, xonalarida ishlatiladigan kulollik idishlarni ma'lum bir parchalari namunalari qo'rg'ontepa shahar yodgorligida ham aks ettirildi va qo'rg'ontepada ham aynan o'n to'rtinchi o'n beshinchi o'n oltinchi asrlarni madaniy qatlamlari bor ekanligi aks ettirib o'tildi va aynan qo'rg'ontepa shahar xarobasi Uh, manbalarda uh, ko'pincha harakana rustoqi degan nom bilan tilga olingan va aynan shu qo'rg'on qo'rg'ontepa ham shu davrda faoliyat ko'rsatgan degan qishloq makonimiz bor aynan lapaxttepa endi ko'pincha nomlarni ham etimologiyasiga harakat qilamiz yondashishga lapaxttepa ma'nosi bu tepalik ham bir yoyilib ketgan tepalik bo'lgancha xalq orasida lapaxt lekin buni etimologik jihatdan o'rganganimizda yalpoq tepa yapaloq tepa degan asosiy buni nomi va keyinchalik tildan tilga lapaxttepa degan nom bilan qolgan bu ham G'allarol tumanida joylashgan zokir to'p qishlog'i yaqinida bu tepalikda ham qazuv tadqiqotlari amalga oshirilganda srshurflarda ikkita madaniy qatlamlar va ma'lum bir o'n o'n besh santimetrdagi tosh yotqiziqlarini ya'ni tosh shag'al aralash bo'lgan ma'lum bir pol qatlamlarini ham qo'lga kiritildi va bu yodgorlikda ham xuddi shunday qo'rg'ontepa shahar yodgorligiga o'xshatib turib stra qirqimlarni chizmalari chizildi mana o'sha ma'lum bir g'isht qoldiqlari o'rinlari saqlangan ma'lum bir tosh yotqiziqlari yoki bo'lmasa kul qoldiqlari va e, bu e, qoldiqlar orasidan esa yuqorida keltirib o'tilgan e, ma'lum bir e, kulolli idishlarni namunalari aks ettirib berildi navbatdagi bu davrga oid bo'lgan e, tadqiqot ishimizni o'z ichiga olgan yodgorligimiz sifatida bu katta xonim xonimqo'rg'on yoki xonim xonimqo'rg'on yodgorligi hisoblanadi Xonim xonumqo'rg'on yodgorligi hozirgi kunda aynan toshkent samarqand avtomagistral yo'lini chap tomonida joylashgan yuqori nuqta ya'ni весший tochkaga chiqadigan joyda chap qo'lda Xonim xonimqo'rg'on saroy qishlog'i bor aynan shu saroy qishlog'ida aks ettirilgan va aynan bu yodgorligimizni e'tiborli tomoni nimada Xonim xonimqo'rg'on yodgorligi 165-170 oltmish besh bir metrlik teng to'rtburchak shakldagi yodgorlik mana buni plani topografik shunday to'rtburchak yodgorligimiz va eng qiziq tomoni uni kirish darvozasi bitta tomon u ham bo'lsa g'arb tomondan mana yuqoridan googleda olib ko'rinishi va aynan bu yodgorlik hozirgi kunda ham va ko'pchilik tadqiqotchilarni e'tiborini tortib keladi bu yodgorlikda ham ko'pincha amir temurni turmush o'rtog'i sifatida bibixonim degan shaxsni nomi bilan aytishadi bibixonim sharafiga qo'yilgan xonim qo'rg'on deb turib aytilgan deb turib nomlari zikr etiladi va aynan xonimqo'rg'on e, arxeologiya yodgorligida ham o'n e, to'rtinchi o'n oltinchi asrlar madaniy qatlamlariga ega bo'lish uchun tadqiqotlarimizni amalga oshirdik bu tadqiqotlar davomida aynan devor qoldiqlari kul qoldiqlari ma'lum bir madaniy qatlamlar qoldiqlariga hmm, ega bo'ldik kulolli idishlarni aynan solishtirish asosida qala tepaga yuqoridagi qo'rg'on tepaga lapax tepa yodgoliklariga solishtirildi va bu solishtirishlar natijasi aynan so'nggi o'rta asrlar temuriylar shayboniylar davriga oid bo'lgan kulollik idishlarni namunalari aks ettirib berildi va eng qiziq tomoni mana sizga xonim qo'rg'onni topografik plani arxeologiya ishini va eng qizig'i balkim eng qiyini ham deyishimiz mumkin har doim ham har bir yodgorlikni o'rgangan paytimizda birdaniga narsalar yoki bo'lmasa uy joy qoldiqlari chiqib ketavermaydi shunday chiqib ketmasligi bevosita bir xil paytda arxeologiya ishlarini orqaga tashlanishiga yoki bo'lmasa ma'lum bir samarasiz kethishiga sabab ham bo'lishi mumkin katta xonim xonimqo'rg'on yodgorligida shu narsani guvohi bo'ldik mana yodgorligimizni ko'radigan b planida dastavval qonumqo'rg'on yodgorligida ma'lum bir markazroq qismida o'zimizni qazuv tadqiqotlarimizni amalga oshirdik va qazuv tadqiqotlari natijasida shurf deymiz ya'ni ikki metrga to'rt metrlik qazuvni qilib bir metr ikki metr chuqurlikkacha tushdik madaniy qatlammizlari yo'q va bunday qilib turib mana bu xonim qo'rg'on yodgorligida aynan mana bu mudofaa devorlarini o'rni bir qancha bir metrga bir metr shufla tashlab chiqdik va tashlab chiqqanimizda shu narsaga guvoh bo'ldikki bu xonim qo'rg'on yodgorligini o'rta markaz qismida hech qanaqa qurilishni izi ham uni ma'lum bir kul qoldig'i uy qoldig'i va ham aks ettirilmadi va asosan mudofaa devoridan besh metr 6 metr uzoqlikdagina ma'lum bir madaniy qatlamlar izlari topildi o'sha uy joyni o'chog'idi yoki bo'lmasa kulolli idishlar namunalari shundan biz xulosa qilyapmizki xonimqo'rg'on yodgorligidagi asosiy qurilish obyektlari markazda emas balki mudofaa devoriga taqalgan holatda qurilgan va bu narsa poytaxt samarqandga o'tib ketadigandagi asosiy harbiy lashkargoh yoki bo'lmasa savdo karvonlariga xizmat qiladigan karvonsaroy vazifasini ham o'tagan bo'lishi ehtimoldan yiroq emas bu narsalar nima uchun aytyapmiz sababi mana yuqorida e, kvadrat simon kvadratsimon qo'yganlarimiz shurf ya'ni qazuvlar natijasida markaz qismdan hech qanday qurilish natijalari olinmaganligi uchun qo'rg'on shahar yodgorligida shu narsalar aks ettirildiki asosiy qurilishlarimiz mudofaa devoriga taqab qurilgan va aynan qo'rg'onda yuqorida aytildi topilgan ma'lum bir kamchilik bo'lsada kulollik idishlarimiz o'n to'rtinchi <tututuncì>, o'n beshinchi o'n oltinchi asrlarda qurib belgilandi yuqorida siz bilan manbada keltirib o'tildik ko'k gumbaz degan yodgorlik xususida aynan shu mana ko'k gumbaz hozirgi kunda g'allaorolda tumanida joylashgan va ko'k gumbazga siyosiy ta'rif berishadi aynan bir ming uch yuz oltmish beshinchi yilda amir temur tomonidan qurilgan bu inshoot deb turib bu yerda ko'k gumbaz degan nomni aytib o'tishadi va aynan Kazu, bu yerda faqatgina qazuv tadqiqotlari amalga oshirish imkoniyati bo'lmadi sababi bu faoliyatdagi qabriston bo'lganligi uchun faqatgina e, uni atrofida ma'lum bir qidiruv ishlarini amalga oshirdik ma'lum bir kichik kichik kulollik idishlari qurilish materiallaridagi pishgan g'isht qoldiqlarini ma'lum bir jismlarni ham ega bo'ldik va shuning uchun ham bu yerdagi ko'k gumbaz yodgorligida ham faqat qidiruv chiqib aylanib o'sha atrofdagi topilgan kulollik yoki bo'lmasa g'isht qoldiqlari orqali buni ham davrini aniqlab solishtirib o'tdik bundan tashqari shu g'aldarol hududida yetimtepa degan yodgorlik ham bor u ham xuddi shunday voqea qazish imkoniyati bo'lmaganligi uchun faqat qidiruv ishlari amalga oshirildi xolos navbatdagi bu davr haqida faoliyat haqida manbalar haqida berib o'tuvchi boya yuqorida malik degan nomni tilga aytdik bu hozirgi kundagi raboti malikdagi nomsiz shahar xarobalari endi мен deydi hozirgi kunda fanga ravot shahar xarobalari. hozir aynan sharof rashidov tumani ravot qishlog'iga to'g'ri keladigan o'sha uh, 3 uchqiz qishlog'i 5 ta tepalikdan iborat bo'lgan nomsiz shahar xarobalari hisoblanadi bu yerda ham aynan tadqiqot ishlari amalga oshirilish natijasida so'nggi o'rta asrlarga oid bo'lgan moddiy madaniyat ashualari qayd etildi tadqiqot ishlarida ma'lumki mana uh, tadqiqot ishlari jarayonlarida bu yerda qurilish materiallari juda ham qiziq ekan uh, ya'ni qurilishda pishgan g'ishtlardan ham devorni ma'lum bir e, poydevori sifatida yoki bo'lmasa devorlarda aynan aralash holatda qurilish ishlarini amalga oshirish loy pishgan g'isht e, xom g'isht aralashgan holatda qurilish amalga oshirgan va aynan shu ravot shahar xarobalarida qolgan yodgorliklardagi tadqiqotlarimizdan samarali o'raroq kilolli idish namunalari judayam artefaktlarimizga boy bo'ldi va bu narsalar ham yuqoridagi manzilyohlardan topilgan klollik idish namunalari bilan birgalikda solishtirildi ya'ni analogiya qilindi va davrlari ham xuddi shunday belgilandi bizada endi arxeologiya ishida bevosita dala tadqiqotimizda axborotchilarni ham ma'lum bir o'sha qazuv tadqiqotlari amalga oshiriladigan hududimizdagi yoshi ulug' yoki bo'lmasa shu haqda ma'lum bir tepalik haqida ma'lumotlarga ega bo'ladigan insonlardan ham surishtiruv ma'lumotlarini ham egallab boramiz xuddi shunday ravot shahar xorobalari tadqiqoti davomida shu narsaga guvohlik bo'ldik aynan bu yerdagi yashaydigan o'sha yoshi kattaroq inson abdumajud qurbonov tomonidan aynan shu biz yuqorida ko'rsatgan ravot shahar xorobalarida o'zini cho'pon bo'lib turib faoliyati davomida ko'plab mis tangalarni yig'ib olishga ega bo'lgan ekan va aynan bu mis tangalarni eng qiziq tomoni uyda saqlab hattoki bu nashr ishlarini ham amalga oshirlgan ekan lekin bu nashr ishlari ma'lum bir davrda qolib ketgan keyinchalik bizni keng ilmiy muomalaga ravot tangalari temuriylar davri tangasi sifatida fanga kiritilmagan ekan va aynan biz tadqiqotlar davomida shu inson bilan muloqotda bo'lib bevosita tangalarni faqat rasmlarini ko'rib e, bu tangalarni bevosita yuqoridagi qalatepadan topilgan yoki bizdan oldin shu so'nggi davrlarga tegishli bo'lgan temuriylar shayboniylar davri tangalari bilan solishtirganimizda o'sha davr tangalari ham aks ettirilganligini ko'rdik va ravot tangalarini sekin asta kelajakda fan mumulasiga kiritish nazarda tutib o'tiladi so'nggi yillardagi tadqiqotlar shuni ko'rsatmoqdaki uh, sharafiddin aliyazini zafarnomasi nizomiddin shobiy zafarnomalarida yo umuman so'nggi o'rta asrlar ma'lumotlarida aks ettirilgan raboti malik atamasidagi joynomimiz raboti malik bevosita navoiy viloyati emas balki jizzaxdagi hozirgi sharof rashidov tumanidagi ravot qishlog'i o'rnida bo'lganligi aks ettirilyapti buni nimada isbotlaymiz buni birinchi isbotlashimiz aynan raboti malik aynan ravot so'zi o'shanday qishloq nomida qolib ketyapti va aynan shu ravot qishlog'ini o'zida hozirda ham faoliyat aholini topinish marosimlari amalga oshiriladigan malik ota degan ziyoratgohi bor ekan aynan shu manbada aks ettirilgan raboti malikdagi rabot ravot qishlog'iga ko'chyapti Gokisa, biz, uh, bilan, munkin, daumide, malumbir, uh, bulgen, malik ota ziyoratgohi esi hali hanuz faoliyatda va aynan biz ishonch bilan komil ishonch bilan aytishimiz mumkin manbalarda aks ettirilgan amir temur tomonidan faoliyat davomida ma'lum bir harbiy faoliyatlariga guvohlik bo'lgan ravoti malik degan joyimiz bevosita hozirgi ravot shahar xarobalari va ravot shahar xarobalarini boya yuqorida uh, tepalik nomida ko'rsatdik aynan shu mana bu ravot shahar xarobalarini o'rnida bo'lganligi o'z tasdig'ini topdi va bu ta keyingi tadqiqotlarimiz narsani yanada isbotlaydi va ilmiy muomalaga kiritadi <trio> yuqoridagi yozma manba arxeologik manbalar asosida biz endi jizzax sohasini o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlar ijtimoiy iqtisodiy va siyosiy tarixiga to'xtalib o'tamiz ya'ni sizga ma'lum bu davrda temur va temuriylar shayboniylar davlatlari tarixidagi ijtimoiy siyosiy hayotda bevosita dehqonchilik chorvachilik hunarmandchilik kabi bir qator sohalar bilan savdo sotiq ishlari bilan aholi faoliyatni amalga oshirgan savdo sotiq uchun qulay bo'lgan joy bu bevosita jizzaxni hududni aytadigan bo'lsak poytaxt samarqand bo'ladigan bo'lsa juda ko'plab karvonlarni faoliyati davomi bevosita poytaxt samarqandga ayni shu jizzax vohasi orqali o'tgan yoki u tomondan keladigan savdo karvonlarimiz ham jizzax vohasi orqali qolgan hududlarga o'tib ketgan bu aynan o'tib ketuvchi savdo sotiq karvonlari o'tuvchi hudud bo'lganligi uchun bevosita savdo sotiq yaxshigina yurishidan guvohlik beradi va aholi albatta savdo sotiq bilan yaxshigina shug'ullanadi va atemuriylar davrida sizga ma'lum yer egaligini to'rt xil turlari o'sha mulki divon mulk yerlari xususiy yerlar bo'lganligi va ana u narsalari o'n to'rtinchi o'n oltinchi asrlarda ham jizzax sohasida xuddi shunday yer egaliklari bo'lganligi yoki bo'lmasa xaroj ushur sardaraxt degan bevosita soliq turlarimiz chorvachilik uchun olinadigan zakot soliqlarimiz ham xuddi shunday jizzax sohasida ham xuddi shunday soliq tizimi bo'lganligidan guvohlik beradi va aynan bir narsaga e'tibor qaratamiz o'n beshinchi asrni ikkinchi yarmida temuriylar davrida hoji ahror valiy degan aynan shu inson o'z uh, faoliyatini amalga <coughs> oshirgan va yes. aynan temuriylar yes. davrida yuksak bir nufuzga ega bo'lgan inson hisoblanadi va aynan bu inson faoliyati davomida aholiga ko'plab yordamlarni amalga oshirgan va yordamlari qaysi ma'noda o'sha paytdagi oliq soliqlar aytaylik o'ndan ziyod oliq solig'i bo'ladigan bo'lsa davlatda ko'plab yer egalari soliqlardan ko'pincha aziyat chekib qolish holatlari kuzatilgan va bu narsada xo'ja ahror valiy judayam bir qiziq usulni qo'llaganki va ma'lum bir yer mulk egasini mulkini o'zini hisobiga olgan yer lekin o'sha egasini hisobida turavergan xo'ja ahror valiyni hisobiga o'tkazib qo'yishganda o'sha yer egasi o'zi boyagi yerdan foydalanib xuddi xo'ja ahror valiyda yer turgandey bo'ladi va xo'ja ahror valini nima mulkida bo'lgan yerlardan ko'pincha soliq olinmagan chunki u din pishvoz sifatida aytilgan temuriy shahzodalar temuriy hukmdorlarni bevosita izzat hurmatida bo'lgan va shuning uchun mahalliy aholi unga o'zini yerlarini o'tkazib davlatga soliq to'lash tizimidan nisbatan bevosita ozodroq bo'lgan buni nima uchun aytyapmiz chunki xo'ja ahrur valiyda ham jizzax vohasidagi pishag'ar hududlarida ham o'zini yerlari bo'lgan va aynan shu jizzax vohasidagi pishavar va boshqa hududlardagi xo'ja ahrur valiga tegishli bo'lgan bevosita soliqlarni olinishi yer egalik shakli temuriylar davrida bo'lgan singari jizzax volhasida ham xuddi shunday oliq soliqlari amalga oshirilgan amir temur vafotidan so'ng bevosita halil sulton mirzo egallaydi va halil sulton mirzo taxti egallagandan keyin jizzax hududida o'zini e, bevosita qala qo'rg'onlarini mustahkamlash uchun harakatni amalga oshirgan va aynan biz qalyatepa shahar yodgorligi deydigan e, joyimiz ham bevosita e, manbalarda ya'ni boburnomada haliliya kenti degan termin bilan aytiladi ya'ni haliliya qala qo'rg'oni degan termin va aynan o'sha haliliya kenti deyilishi demak bu ma'lum bir e, temuriylar davrida faoliyat ko'rsatgan noyiblik kichik bir noyiblik haqida guvohlik beradi yana bir bu narsasini o'sha dizzakda boburnomada keltiriladi bobur mirzo jizzaxga kelgan paytda bu aynan yuqorida manbada aytildi haliliya kentiga keyinchalik dizzakka kelildi dizzakda u paytda uh, hafiz muhammadbek do'ldoyni o'g'li tohir do'ldoy hokim edi degan terminlarni keltirib o'tiladi ya'ni shu qabildagi fikrlar bu degani demak jizzax ham o'sha temuriylar davrida ma'lum bir kichik noiblik hokimlik bo'lgan va uni hukmdori hokimi sifatida tohir duldoy degan o'sha duldoy urug'ini nomi uh, faoliyati uh, keltirib o'tiladi shayboniylar davri o'n oltinchi asrlar yuqorida uh, uh, -nice abdullaxon ikkinchi nomi bilan bevosita keltirib o'tilgan shaxsni siyosiy voqealarda bir ming besh yuz yetmish to'qqizinchi yilda bu abdulla nom asarda keltiriladi dizzakka qo'shin yuborilishi u paytda dizzakda alimardon bahodir huzuriga yuborilganligi haqida ma'lumot beriladi va aynan shayboniylar davri o'n oltinchi asr voqealarida alimardon bahodir bu yerda faoliyat ko'rsatganligi aks ettiriladi nafaqat boya yuqorida aytdik yozma manba balki moddiy manbalar yuqorida aytdik qal'a tepa qo'rg'on tepa labax tipa xonim qo'rg'on ravot shahar xarobalaridagi qazuv tadqiqotlari ko'k gumbaz yetim tepa kabi tepaliklardagi qidiruv tadqiqotlaridan topilgan moddiy madaniyat ashyolari shu narsadan guvohlik beradi jizzax ham temuriylar davri shayvoniylar davlati 14-16 asrlar tarixida ma'lum bir o'zining siyosiy o'z nufuziga ega bo'lgan hudud ekanligidan guvohlik beradi. bugungi mavzuyimiz jizzax volhasini o'n to'rtinchi asrlar tarix va arxeologiyasi mavzusi shulardan iborat E'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar